Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Google akkaunt ochganlaringda nomlaring har xil bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Shu nomni qanaqa qilib o'zgartirish, undan tashqari rasmni qanaqa qo'yishni ko'rsatib qo'yaman. Uning uchun biz Gmail'ga kiramiz. Eng oson yo'li boshqa joydan kirsangiz ham bo'ladi. Men shuni tanladim. Kirganimizda bu yerda mana tepada chizib ko'rsatyapman rasm. Shuni ustiga bosamiz. Hop, undan tashqari mana bu yerga bosamiz Google account. Sizlarda boshqacha chiqishi mumkin, ruscha chiqishi mumkin, manda inglizcha. Shunga kiramiz. Mana bu yerda personal info turibdi. Sizlarda ruschada eslolmayman nima chiqishini. Shunga bosamiz. Hop, pastroqda mana bu yerda mana name turibdi mana. Hop, mana. Shuni ustiga bosamiz. Hop, shu yerda sizlarga boshqacha bo'lib turgan bo'lishi mumkin. Qanaqadir yozuvlar yo xato ketgan ism, shuni to'g'irlash uchun mana o'z strelkaga bosamiz. Strelkaga bosganimizda boshqa oyna ochiladi. Hop, mana bu yerda mana o'zgartirib qo'yamiz. Bu yerda o'zgartirib bo'lganimizdan keyin mana save yonadi. Shuni ustiga bossangiz saqlanib bo'ladi. Imiyani o'zgartirish uchun shu nicknameni. Hop, endi orqaga qaytib rasm qo'yishni ko'rsatib qo'yaman. Bu yerda ko'rsalaring mana o'zi menda rasm bor, sizlarda bo'lsa ham, agar bo'lmasa ham o'zgartirishni o'rganib olsalaring bo'ladi. Shu rasmni ustiga bosamiz. Pastivni qalamchani ustiga bosamiz. Qalamchaga bosganimizda o'zi Google'ni o'zi beryapti mana. Bu yerda mana telefon turibdi, telefonda rasmi. Shunga bosadigan bo'lsak, shu buni bosamiz yana bitta. Hop, media. Ko'rib turganlaringdek, telefonda ichida rasmlarni ko'rsatyapti. Shu bilan videomizni tugatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.